Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, muxlislar. Negativning bugungi sonida siz negativ ko'rmaysiz, chunki bugun 1-oktyabr, ustozlar va murabbiylar bayrami. Yashayotgan joyim Toshkent vaqtidan 12 soat orqada yuradi. Sizlar kunni tugat uxlayotgan paytingizda biz Kanadaning British Columbiyasidagi aholi o'sha siz tugatgan kunni endigina qarshilayotgan bo'lamiz. O'zbekistondan qanchalik uzoqda yashamaylik, dünyaning qaysi burchida qolmaylik, ota-onamiz va o'qituvchilarimiz, ustozlarimiz biz bilan birga yuragimizda yashaydi. Men Ulug'bek Ashurman. O'zbekistonning Andijonida tug'ilib voyaga yetgan bo'lsam-da, Jizzax shahrida jurnalist sifatida tanildim. Bugun men Kanadaning Vancouver shahridan turib, tug'ilgan yurtim Andijondagi maktab ustozlarimni bayramlari bilan tabriklayman. Men maktabning boshlang'ich sinfiga borganimda o'qishni ham yozishni ham bilardim. Meni eng birinchi ustozlarim ota-onam Ashrali Haydar o'g'li, Oqchaxon Tojiboy qizi hamda akam Muhammad bo'lgan. Ota-onamning joylari jannatda bo'lsin. Maktabdagi o'qituvchilarim Tursunoy aya, rahmatlik Soqib domla, Qoraxo'jayev, Madvaliyev, Valijon domlalar esa menga nafaqat o'z fanlari, balki insoniy xislatlarini ham singdirishdi. Aynan shu ustozlar tufayli men adabiyotni, tarixni, ijtimoiy fanlarni sevdim. Kitob bilan do'stlashdim. Hayotni kitob orqali tanidim. Bugun hayotimda erishgan marralarning 50% mening andijonlik ustoz muallimlarining menga bergan bilimlari, nasihatlari kitoblari tufaylidir. Oxiratingiz obod bo'lsin. Meni o'qitgan andijonlik ustozlarim. Hayotimda yetishgan marralarni qolgan 50% esa mening Jizzaxlik ustozlarimga tegishli. Andijonda ilm olgan bo'lsam, Jizzaxda men o'sha ilmni ishlatib tanildim. Odamlar meni jurnalist sifatida e'tirof etishdi. Baxtiyor Eshonqulov, Bekpolat Tog'ayev, Muzaffar Usarov, Ne'mat Saydaliyev, Nabi Ergashev, Anvar Qarshiboyev, Nurmat aka va yana bir qancha ustozlarim borki, ularni mening hayotimdagi o'rinlari beqiyos. Dünyanın özüge asır kıygan tajdar virus tüfayli köplab dostlar, tanışlarım bu alamını terk etişti. Afsus ki ula arası da benim ustazım altın kalan mükafat savrundarı. Cizzax vilayeti de televizyonun işge paydevar kıygan insan. İcatkar, hassas jurnalist Bekpolat Tog'ayev ham bor. Televizyonun ilk kelgan küllerimidir. Bekpolat aka efirga ketadigan dasturdagi meni matnimni har bir so'zini nuqtasi virgulagacha tekshirib chiqar. Birorta ortiqcha so'z, keraksiz jumla u kishining nazaridan qolmasdi. Biz jurnalistlar u kishining ana shunday matnga, so'zga qizg'onchiligi, injiqligi uchun studiyani Abdulla Qahori deb atardik. Bugun Jizzaxdagi telestudiyada matnlarni kim tekshiradi, kim sayqallaydi, bundan xabarim yo'q. Shuni bilamanki, Jizzax shahar viloyat telekanallari uchun qolaversa, Jizzaxdagi barcha ommaviy axborot vositalari uchun Bekpolat Tog'ayevning ketishi bu juda katta yo'qotish bo'lgani aniq. Ustoz Bekpolat aka hind filmlarini sevardi. Bir kuni Toshkentdan qaytayotganimda Ram va Sham eski hind filmini olib keldim. Bilardimki, ustoz shu filmni fanati edi. Ram va Sham filmini 60-70 yillarning avlodi juda yaxshi biladi. Bu juda mashhur film edi. Keyinroq Zita va Gita deb bu filmni qayta ishlashdi. Xullas, ertasiga dastur e'lon qilayotib, oqshom qaysi film namoyish qilinishini ataylabdan yozdirmadi. Shunchaki badiiy film deb yozib berdi. Oqshom soat 9 da stansiyaga hind filmini olib chiqib berdim. Soat 22 da film efirga ketdi. Ertasiga Bekpolat aka ertalabdan xursand bo'lib ishga keldi. Meni xonasiga chaqirib, alohida rahmat aytdi. Keyinchalik ham u kishini ko'p marta xushnud holda ko'rdik. U kishi shogirdlarini kichkina bir yutug'idan ham quvonishni biladigan, o'ta sezgir inson edi. Hurmatli menga saboq bergan, ish o'rgatgan, o'qitgan va sabr bilan inson bo'lishlik mas'uliyatini menga singdira olgan barcha ustozlar. Hammangizga bayram muborak bo'lsin. Sizning yuzingiz issiq, qalbingiz hamisha yosh va navqiron men uchun. Siz uchun mana bu o'zimning negativ degan qo'rqinchli ko'rsatuvimni pozitiv ranglar bilan bugun efirga uzatyapman. Chunki siz menga pozitiv hislatlar bergansiz. Siz meni oqni oq, qorani qora deyishga o'rgatgansiz. Aynan bugun ustozlar bayrami kuni odamlarga negativ ko'rsatishni istamadim. Chunki bugun faqat siz haqingizda o'ylaydigan
gapiradigan kunimiz. Agar siz menga ta'lim bermaganingizda men bugun shu kunlarga, shunday hayotga yetishmagan bo'lardim. Har doim qalbimdasiz, har doim xayolimdasiz. Bugun hayot garsin surayotgan ustozlar, boringizga shukr. Bugun bizni tashlab ketgan ustozlar, joyingiz jannatda bo'lsin. E'tiboringizga Jizzax viloyatida o'qituvchilar va ustozlar kuni munosabati bilan bo'lib o'tgan tadbirdan lavhalarni namoyish qilaman. Undan keyin esa Samarqandlik bloger ukamiz Hayot Samarqandining qanday qilib o'z ustozlarini tabriklagani haqidagi musiqali lavhani tomosha qilasiz. Yana bir marta bayramingiz muborak bo'lsin, aziz ustozlar. Shodlik quvonchlarga to'la barcha qalb. Bu aziz dargohda bayramdir bu kun. Bilimga erishgan baxtimiz sabab biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. O'zgacha bir ishtiyoq va sehri bilan ko'ngillarni ilm bilan urar ustoz. Saodatga yetaklaydi mehr bilan o'quvchisini farzandidek ko'rar ustoz. Maqsadi ulug'vor, qadami qutlug', zaboni shirinu, kalomi qutlug'. Onadek mehribon, otadek ulug'. Biz ta'zim qilamiz ustozlar uchun. Haloldir u, halol oshin oshlab o'tar. Goho kulib, goho ko'zin yoshlab o'tar. Tanbihi ham erkalashga o'xshab ketar. O'quvchisin farzandidek ko'rar ustoz. Assalomu alaykum, qadrli o'quvchi va murabbiylar. Hurmatli ustozlar, qadrli iqtisodiyot faxriylari. 1-oktyabr o'quvchi va murabbiylar kuni umumxalq bayramlari samimiy muborak. Jolda, jolda, kehre bolar.
Hurmatli aziz yurtdoshlar, nima uchun bu narsani tashkillashtirdik? Har bir insonni hayoti davomida albatta ustozi bo'ladi. Qanday ma'noda bo'lsa, qat'iy nazar insonni kamol topish uchun, insonni inson bo'lish uchun albatta ustozni o'rni juda katta. O'tirdim, o'yladim. Yillar davomida bizga ta'lim bergan 9 yil, hozir 11 yil bo'ldi. O'sha inson bizdan manfaat kutmay, hech qanday manfaat kutmay yozishni, chizishni o'rgandi. Inson bo'lishni o'rgandi. Hurmatli aziz yurtdoshlar, ustozlaringizni o'zingiz sevgan ustozlaringiz, xalqni ustozlarini yo'qlab qo'yishni unutmaysiz. Ikki og'iz shirin so'z bilan ustoz bayramingiz bilan deyishingizni o'zi bu insonga qanday kuch-quvvat bag'ishlasin, mana ko'rdingiz. Bayram muborak bo'lsin ustozlar. Otlar tuyog'i ostida ezilmas, maysa, maysa quvonarmish otlar ko'paysa. Quvonar maysa deb muloyim kelim, elni el qilguvchi ustozlar ko'paysa. Boringizga shukr, aziz ustozlar. Bayramingiz muborak bo'lsin. Statistikaga duch kelib qoldim. Rivojlanayotgan mamlakatlar va rivojlangan mamlakatlarda yoshlarni internetdagi haligi tarixi istoriyasi anaqa qilinganda rivojlangan mamlakatlarda yoshlardan ko'ra rivojlanmagan mamlakatlardagi yoshlar ko'proq pornografiya tomosha qilar ekan. Seksual muammolar, jinsiy muammolar bo'lar ekan. Qiziqish kuchli, hirs kuchli bo'lar ekan. Rivojlangan mamlakatlarda bu narsa kam bo'lar ekan. Jamiyat rivojlangan sari inson to'q yashagani sari menimcha o'zi ham to'q bo'la boshlasa kerak. O'zi ham baribir bilasizmi, qashshoqlik qashshoq odamda ma'naviyat kam bo'ladi-da. Qashshoqlik bu dahshatli narsa. Shuning uchun masalan istalgan davlatda shunday, agar biz axloqli bir jamiyat istalayotgan bo'lsa, demak, birinchi turinish kerak bo'lgan narsa xalq qornini to'ydirish kerak. Xalq qorni och bo'lsa, xalqni bolasiga tarbiya berayotgan o'qituvchilar kunduzi darsni berib, kechqurun o'z opayani qaydan olaman deb o'ylayotgan bo'lsa, qozonga nima tashlayman, go'sh qolmoqdi deb o'ylayotgan bo'lsa, uyda kartochka qolmayapti deb o'ylayotgan bo'lsa, u davlat ertaga rivoj topmaydi. Istalgan mamlakat uchun shu. Taraqqiyot istaysizmi? Formulasi oddiy. O'qituvchi bilan doktorni oyligini to'q qo'yish kerak. O'qituvchi bilan doktorni to'q qilib qo'yasiz. To'q nazarli farzandlar tarbiya bo'ladi, avlod tarbiya keladi va to'q nazarli avlod ertaga davlatni buyuk qiladi. Och millat hech qachon taraqqiy topmaydi. Qorni och odamga quloqiga ma'naviyat so'zi yoqmaydi. Qorni och odam kitob o'qib qorin to'yg'iza olmaydi. Biz avval bolalarimizni to'q tutishimiz kerak.